Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli xonanda Dilnoza Ismiyaminova ba'zi bir obunachilarga murojaat bilan chiqdi. Bir ikkita og'ziga kuchi yetmaganlar xonandaga yozgan va xonandaning ovozidan noligan. Ovozingiz grubiy bo'lib ketibdi, shunaqa gaplar qilishgan. Xonanda yangi yil oldi o'zining Instagram sahifasida tomog'ida muammo bo'lganligini, kuchli shamollaganini va buning asorati qolganligini yozib qoldirgan edi. Va buni bila turib xonandaga negativ yozayotganlarga yashasam maylimi deya xafa bo'lgan. Bir ikkita og'ziga kuchi yetmaganlar menga yozibsizlar. Uchtasi. Ovozingiz judayam grubiy bo'lib ketibdi. Nimaga bunaqa tonda gapiryapsiz? Men shamolladim, yangi yil oldi. До сих пор осложнение беріп отты. Yashasam maylimi?